Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan O'zbekiston kanalidan men Islom Sardor. Bugun do'stlar 5-mart bahorni va 5-5-si ham kirib keldi. Andijon viloyati, Sharxon tumani Cho'cha qishlog'ida seshanba kuni mol bozorida narxlarni ko'rib chiqasiz. Bu yerda hozir so'ralgan takliflardan hammasidan oldik. İşte qo'y, mol, buzoq, yana bola, otlar hammasini olishga harakat qildik. Albatta videomiz ikki qismdan iborat bo'ladi, chunki juda ham ko'p olishga harakat qildik. Bir tomosha qilasizlar maza qilib. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing va oxirigacha ko'ring va podstatsiya obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Mana toy so'raganlar diqqatiga 8 oylik toy. Hozir buni 5 million kam boray chiqyaptikan. Hop. 3.800.000 baho bo'pti. Haqlobodni toylaridan ekan mana. Haqlobodnikidan. 3.800.000 kirib berishmadi. 7 oydan 8-chi oyga o'tibdi. Bishkekdan kelganmi? Ha, Bishkekdan kelgan. Mana toy so'raganlarga yana. Xo'p, bu 7 oydan 8 oyga o'tibdi. Mana ko'rib turganingizdek, narx 4 million so'm, 3 milliondan cho'p o'tdi deyshapti. 3 million 3 milliondan cho'p o'tib berishmayapti. Mana toycha. Toycha so'raganlar diqqatiga. Bu endi 2 yosh bo'ladi, bu ham. Qanaqa? Haqiqiyinski? Ha, yo'q, endi u tushunadiganlar o'zi ko'rib turib tushunadi. Ha, 2 yoshlarga yetmagan mana toylardan, otlardan ko'rsatib boramiz. Hozir buni narxini 20 million aytishyapti, hali baho bo'lmayapti. Mana. Bu endi hali 2 yoshgacha toy deyladim bular. 2 yoshgacha toy. Undan keyin ayg'ir. Seki nomlanib ketaveradi. Mana tushunganlar otga. 20 million uchib yaqinda kelishibdi o'zi. Endi olib qo'y. Bishkekdan kelgan ekan. Xo'p, mana 7 yoshli ayg'irlardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Hozir buni narxini 11 million kami bor aytishyapti ekan. Yoshi 7 yosh. Uloq ko'rganmi aka bu? Uloq ko'rgan ekan. Kirgan ekan uloqqa. Xo'p. 7 million baho bo'pti, berishmayapti hozir mana shuni. Olti yasharli mana ayg'irlardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Buni narxini hozir 15 million kam bor aytishyapti ekan. Ko'rib turganingizdek. Buni zoti qanaqa aka? Qoraba. Sochlari uzundan aka. Endi javobga tushunaveramiz. Qoraba deyishyapti. Narxini aytadigan bo'lsak 15 million kam bo'lishyapti. Hozir ko'zimda oldi 7 million baho bo'lyapti. Berishmadi. 10 yoshli ayg'irlardan mana ko'rsatdi. Ayg'irlardan ko'rsatib olishni davom etamiz. Hozir buni narxini 10 million aytishyapti ekan. Hop, 7 million baho bo'pti, berishmadi. Ko'rib turganingizdek. Mana aka, juda chiroyli. Valla. Mana ayg'ir otlardan. Sharxon mol bozori, ot bozoridan. Necha yoshlar? 6 yosh. 6 yoshli ayg'irlarni mana ko'rsatib olishda davom etamiz. Uzr aka. Ko'rib turganingizda. 8 million narxi deyapman dedingiz-a? 8 million baho aytishyapti ekan. Qayerga jo'natyapsiz endi? YouTube'ga. Na, YouTube'da. Qancha bo'ldi bermadingiz? 5.5 million baho bo'ldi bermadingiz a? Vo,
rang aylanib ketdi. Sonim ol so'raganlar diqqatiga. 2-chi tug'ishi yo 3-chisimi? 3-chi tug'ishiga. 3-chi tug'ishiga hozir bolasini ham ko'rsatamiz. Xo'p, buni narxini 12 million aytishyapti. 9,5 million baho bo'libdi. Bolasidan ketgan uchun baqiraveryapti. Bu necha tirsiz beryapti aka? 12 ta. 12 ta. Nargisichi? 10 ta. 12 litr suti bor ekan. Ha, sifatli mol so'raganlarga. Ha, bolachalarni mana shu deydi ekan. Mana sizlar. Qatsatda. Ona bola mol so'raganlar diqqatiga mana sutlisidan sut ko'p beradigandan mana hozir olib yuribmiz. Xo'p, sotilibdi buni. Bolachasi, novoscha. Hozir sherigi bor. Fatima Zohrani hozir 21,5 millionga sotishibdi. Ikkitasiga 35 litr sutga garantiyasi bilan sotishibdi. Hozir sherigini ko'rsataman. Mana mana shu buni sherigi. Hop, jupiga 21,5 millionga sotishibdi. Jupiga 21,5 millionga sotishibdi. 21,5 millionga sotishibdi. Xo'p, kelasining bolasini o'g'li suti, lekin jupiniki 35 litrga garantiya. Deb aytishibdi mana. Bolachasi xunajincha. Onasi 3-chi tug'ishiga. Xo'p. Narxini 12 million aytyapman dedingizmi? 10 million. 10 million aytyapman deyishdi. 8,5 million baho bo'libdimi? Berishmadi. Nechta buni hozir? 10 litr. Javob, ha? Endi shunaqa sog'ishyapti. O'shaqa chiqyapti. Hop, sutni sog'ishganda 10 litr sut chiqyapti keyin. Ha, mollardan. Sog'in mollar so'raganlar diqqatiga bu. Bolachasi novvasi. Hop, o'zi 2-chi tug'ishiga dedingiz-a? 2-chi tug'ishiga. Hop, narxini narxini 12 million dedingiz-a? 12 million qancha bo'lib bermadingiz? 11 ga beraman. 11 ga? 12 million baho aytishyapti-ku. 11 ga berishmadi. Bu necha litr sut beryapti aka? 12 taga javob. 12 taga javob. Ha, ko'rib turganingizda. 3-chi tug'ishiga bolachasini ovoz. Mana simmental so'raganlarga suti 10 litr ekan. 18 million kami bor aytishyapti. Hozir 12 million baho bo'libdi, berishmadi. 12,5 million. Quyosh ham chiqib ketdi, mana xalaqit beryapti syomkaga. Simmentalga qiziqadiganlar bo'lsa, mana bemalol to'qol variantidan shoq yo'q. 10 litr suti bor. Bolachasi mana novoscha. Onasi esa uni o'zi 2-chi tug'ishiga 9 million baho aytishyapti ekan hozir shunga. 8 litr suti bor. 9 million kam bor aytishyapti. 7 million 300 baho bo'libdi. Berishmadi. 2-chi tug'ishiga ekan mana. Shved paroda. Ko'rib turganingizda mol olaman deganlarga mana kelaverasizlar bemalol cho'cha bozoriga Sharxon. 9 yosharli otlardan ko'rsatib olishda davom etamiz. Buni narxini 15 million kam bor aytishyapti ekan. 7,5 million so'mga bermayapti. 7,5 million so'm baho qilyapti hozir, mana berishmayapti. Bermayaptilar. Berib yuborsalar yaxshi bo'lib ketadi. Ha, bahliya mo'tada. Bu uloq ko'rganmi? Ha, uloq. Nimalar olgan? Kim chopgan taniqlilardan? Kim? Ha? Majid? Abdurashid polvon. Qayda polvon u? Ulug'norda. Ulug'norda Abdurashid polvon taniganlar bo'lsa, mana endi chopgan ekanlar. Bolachasi novvos. Ha, onasi 2-chi tug'ishiga. Hozir buni
10 yarım milyon baha oldu, bir madem diş yaptı. Neç litre su vardı? 12 litre. 12 litre. 12 litre ona su borak yani. Mana ona bola mol olaman deganlar kelib bemo olsaring mumkin. Bugun juda zo'r mollar chiqibdi. Bolachasi xurajincha. Onasi mana 3-chi tug'ishiga. 10 million kam bor aytasiz. Qancha bo'ldi bermadingiz? 87. 8 million 700 baho bo'lib berishmayapti. Necha litr sut beryapti aka? 10 litr. 10 litr suti bor ekan mana. 3-chi tug'ishiga 8 million 700 baho. Bolachasi ko'paysa. Zo'r. Hoppa. Bunisini 15 million aytasiz. 15 million. 28 suit parodalarda mana. Odam 15-16 oylik. 15-16 oylik. 15 million kam var. Germanski svit paradalardan. Qancha baho bo'ldi mashiningiz? Bu aka ha, savdo bo'lmadimi? Qiziqqanlar ko'p, lekin savdo bo'lgan yo'q hali. Bir yasharli mana jicha o'tgan svit mollardan ko'rsatishda harakat qilamiz. Svit paradalardan. Hop. Buni hozir qancha 9.5 dedingizmi? 8.5 baho bo'ldi. 8.5 million baho bo'ldi. Oyoq qo'llari juda uzun. 1.5 oylik. 1.5 oylik. Bunisi ham birinchisiga bo'g'oz, a? Birinchisiga mana bo'g'ozlardan ko'rsatib borishdi, mana davom etyapti. Xo'p. Bu ham birinchisiga bo'g'oz bo'lsa, 5.5 million baho ichyapti. 4.5 millionga berishmayapti. Necha oylik bo'g'oz? 7 oylik, bu ham 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz mollardan so'raganlarga mabodo kerak bo'lsa. Yosh xunojon bo'g'oz so'raganlarga mana birinchisiga bo'g'oz 5 million kam bor aytishdi. Necha oylik bo'g'oz aka? 7 oylik bo'g'oz aka. 5 million aslida kam bor, 7 oylik bo'g'oz. Portugallangda, xo'p. 5 million aytasiz, qancha bo'ldi bermadingiz aka? 44 ga bermayapti. 44 ga? Zo'r. 4 million 400 ga berishmayapti. Yosh xunojonlardan mana. Bo'g'oz mol so'raganlar diqqatiga, mana bo'g'oz mollardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Bir haftalarda uje tug'ib qoladi deyshyapti. Hop, bunisini narxi 12 million kami bor ekan. Narigisini narxi 11 million kami bor ekan. Yelimini ham ko'raveringlar, dahshat. Ko'rib turganingizdek 2 yosharli mana toylardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Hozir buni narxini 15 million aytishyapti. 9 million baho bo'libdi, berishmayapti. Aka qayda oti bular? Qirg'izdan? Tog' tepasidan? Tog' tepasidan chiqqan otlardan ekan mana. Ha? Ha, eng yomon deganlardan. 3 yoshga yetgungacha mayaga chiqmaydi. Yo'q-a? 3 yoshgacha mayaga chiqmas ekan mana. Yaxshi, zo'r gap bo'ldi. Ha. U dakazat ekan-da. 1 yosh 2 yoshda mayaga chiqmagan. Ha, 1 yosh 2 yoshda otga chiqadiganlar. Ayollar ko'rmasin, mana hozir mayaga tushmas ekan, 2 yoshdan 3 yosh bo'lgandan keyin tushar ekan. Bu zoti qanaqa buni? O'zim nomlayveraman. Valla. Idirbayskimi, Igirbayskimi tushunmadim. Hozir nomini xuddi qo'ylar zotiga tushunadiganlar mana. 2 million 600 dan kam bor aytyapti ekan. Hali qo'zi ekan.
Aka qanchadan sotilyapti ular hozir? Baho bo'l, bermadingiz. 21 ga bermadim. 21 ga bermadim. 21.5 21. 2 million 100 dan baho bo'libdi, berishmayapti. Idrvayski. Kichkina bolasimi? Yoshni bo'lsa so'raganlar diqqatiga, mana yoshlardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Xo'p, bunisini 4 million kam bor aytyapti-ku, 3 million 600 baho bo'libdi, berishmayapti. 3 million 600 ga. Ama parada yaxshi. Yaxshi parada, yaxshi qaralgan. Aka 1 yoshardan o'tgan-a bu? Hali o'tmagan, 1 yoshga kirmagan-a? 1 yoshga kirmagan ekan. 8 oylik. 8 oylik simmental, mana o'sa shved parada. Shved. Shvedlardan mana buzoqchalardan ko'rsatib boraman. Novvoscha buzoqcha. Xo'p, mana jupini qancha dedingiz? 9 million. 9 million kami bor. Buni 4 million 200 kami bor. 2. Qancha baho bo'ldi bermadingiz? 7 million 250 ming 2 oyga berdim. 2 oy, 7 million 250 ming 2 oyga. Bungacha 4 million 250 ming. Bunga 36. 36. Bo'l, rahmat. Yoshni bo'lsa so'raganlar diqqatiga 32 deyapsa bahosini. 3 million 200 kami bor aytishyapti ekan. 28 ga baho bo'libdi, berishmayapti. Shunaqami? Ha ha ha. Yoshni bo'lsa so'raganlarga ya yutalib ham qo'ydi. Qoldingizmi? 22.5 baho bo'layotgan nimaga? 2 million 250 ming. 2 million 50 ming baho bo'lyapti. Ha. Xo'p, 2.5 million kam bor aytyaptikan, yoshni bo'lsalardan mana ko'rsatib borishda davom etamiz. Xo'p, bunisini 2 million 50 ming baho bo'libdimi, berishmayapti. Yaxshi sog'lomagan. Yoshni bo'lsa so'raganlar diqqatiga, mana yoshni bo'lsalardan ko'rsatib borishda davom etyapmiz. Jo, videoga olishda sal noqulay bo'lyapti. İmkan kadar ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, bunisini 3 million, nargisini 3.5 million baho bo'layapti ekan. Bo'l-bo'l. Yosh xunajon so'raganlarga, mana yosh xunajonlardan 2.5 million kam bor aytyapti ekan. Videoga olish juda ham noqulay bo'layapti, ammo uzr so'rayman. Mol juda ko'p chiqdi bugun. Aka qancha baho bo'ldi, bermadingiz? Ha? Qancha bermaganingiz? 2. 2 ga bermadingiz, ha? 2. Mana yosh xunajon so'raganlar diqqatiga, hozir ikkari qancha dedingiz narxini? Ha? 2.5 kami bor, 2 million 100 baho bo'libdi mana. 2.5 kami bor aytyapti-ku, 2 million 100 ga baho bo'lib berishmayapti. Jo, bugun mol ko'p chiqibdimi? Yaqinda bir 2 oy bo'ladi kelyodim. Unda bunaqa ko'p emas edi. Narxlar ko'tarilib qoldi qancha? Yosh xunajoncha mana so'raganlar diqqatiga. Yosh xunajonchalarda mana ko'rsatib borishda davom etamiz. 21 aytasiz bahosini, ha? 2 million 100 aytishyapti-ku. 17 baho bo'ldi deysizmi? 1 million 730 ming baho bo'libdi mana. Yosh novvoslar so'raganlar juda ko'p. Mana yosh novvoslardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Bular narx qanchadan bo'lyapti aka? 2 million. 2 million. Bunisichi? 22. Qimmatlar bo'lar ekan-da. 24, 26 bo'libmi? 23. Nargisichi? Qancha bu? 26 kami bor, to'g'ri aytibman-a. Ha, videoga olyapman. Mablag' qanchadan bo'lyapti? 22 deyapsiz aka, kamini so'rayapti. U qancha so'rashdi aka? Hali so'ragan yo'q aka. So'rashmadimi hali? Men lozim bor, bo'lar, aytib bersin.
15, 16, 17, 2 milyon 200, 2 milyon. Ama telli olurlar kendiniz. Kokula kendinizde. Şu, şu da öyle torra hoca göçeyle açıp gönüke video kalsınca ne kolay böyle yatsaz. Boş, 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 boş. Hayır, yaşlı, o vasiteler. Azıbır oğlardan. Evet. Ben ona gidiyorum. Sen bahçe var. Yazın boy. Anlaşma.